Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchi obunachilarim. Hozir man oldin ham bir video qo'ygandim. Menga yana bir video kelib tushdi. Bu videoni aktiv ko'tarish uchun emas, layk uchun emas, yo obunachi yig'ish uchun emas. Просто bir manfaatli bo'lsin deb, foydamiz tegsin deb, qolaversa man orqali sizni ham bir savobli ishga hissangiz qo'shilsin degan maqsadga shu videoni qo'yyapman. Ko'proq tanishlarga tarqatib, shu qizchamizga yordam qo'lini cho'zaylik qo'ldan kelgancha. Saxovatpesha insonlari bor, kimnidir gruppalarida bor, shu gruppalarda tarqataylik. Shu mana ehson qiladigan odamlar bor, shularni belgilab ketaylik, shularga videomiz yetib borsin. Shu qizchamizga yordam bo'ladi. Iltimos qilaman sizlardan.